Assalamu alaikum. Sud majlisimiz davom etadi. Xo'p, o'tgan sud majlislarimizda sudlanuvchi, jabrlanuvchi, guvohlar taraflarining ko'rsatmalarini oldik va bugun agar taraflar hamma tayyor bo'lgan bo'lsa, sud muzokaraga o'tamiz. Marhamat, sud muzokara so'zini Toshkent transport prokurori Lutfullayevga. Sudlanuvchi ishga yozilganiga nisbatan bo'lgan jinoyat yuzasidan sud tergovini o'tkazdik. Sud tergovi har tomonlama to'liq atroflicha bo'lib o'tdi. Sud tergovi jarayonida Yeshniyozov Nodir Nurmatovich jinoyat sodir etish yo'liga kirib, takroran bezorlik, ya'ni jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasdan mensimasdan bezorlik harakatlarining oldini olish chorasini ko'rgan boshqa fuqarolarga qarshilik ko'rsatgan holda badanga yengil shikast yetkazish jinoyatini quyidagi holatda qasddan sodir qilgan. Ya'ni Yeshniyozov O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli ko'prik qurilish trestida unitar korxonasi 67-chi ko'prik qurilish atradi ish boshqaruvchisi lavozimida ishlab kelib 2023 yilning 14 avgust kuni 13:10 Toshkent shahar Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasidan Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportiga olib boruvchi va Sodiq Tolipov ko'chasiga chiqish va tushishga imkon beruvchi yo'l o'tkazgichni zamonaviy qurilish standartlari asosida qayta qurish obyektida kunduzgi smenada ish olib borayotgan vaqtida jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan joriy yilning 12 avgust kuni mazkur obyektda balka montaj joyidan tushib ketganligi holati yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuv ko'tarilganligi sababli mazkur holatni Zo'r TV telekanalining bugun informatsion dasturida yoritish, ushbu bo'yicha norasmiy manbalarda tarqalgan xabarlarga aniqlik kiritish va bevosita shu ishga aloqador bo'lgan mas'ul shaxslardan izoh olish maqsadida tasvirga olish uchun borgan tasvirga olish guruhi a'zosi teleradio kompaniya Zo'r TV MCJ'sida operator bo'lib ishlovchi Yo'ldoshov Sardor Sobirjon o'g'lini turli xil uyatli so'zlar bilan haqorat qilib, o'z harakatlari bilan jamoat tartibini buzayotganligini yaqqol anglagan holda u bilan janjallashgan. O'zaro janjal davomida Yeshniyozov Yo'ldoshovga uning qo'lidagi videokamerani sindirib tashlashini aytib, qo'li bilan videokameraga urgan va zarba natijasida Yo'ldoshov muvozanatni yo'qotib, yiqilib tushgan. Uning qo'lidagi videokamera quloqchin yerga tushib, ularga shikast yetgan. Shuningdek, Yeshniyozov o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, videokamera va quloqchinni yerdan olayotgan Yo'ldoshovni yuziga bir marotaba musht bilan zarb berib, zarba natijasida yerga yiqilib tushgan Yo'ldoshovni turli joylariga tepib, tan jarohati yetkazgan. Respublika sud tibbiyot ekspertizasi markazi Toshkent shahar filiali tomonidan 2023 yil 8 sentyabrda berilgan sudga oid tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra Yo'ldoshovda burun suyaklari uch qismidan yopiq siljimasdan sinishi va yumshoq to'qmalari lat yeyishi kabi tan jarohati mavjudligi. Bu tan jarohatlari sog'lig'ini qisqa muddatga, ya'ni 6 kundan ortiq, ammo 21 kundan ko'p bo'lmagan muddatga buzilishiga olib kelgan yengil tan jarohatlari toifasiga kirishi ko'rsatilgan. Shu bilan Yeshniyozov Nodir Nurmatovich o'zining yuqoridagi jinoyat harakatlari bilan jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan Yo'ldoshovni turli uyatli so'zlar bilan haqorat qilib, urib, do'pposlab, yengil darajasida tan jarohati yetkazib, teleradio kompaniya Zo'r TV MCJ mulkiga shikast yetkazib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 1 qismida ko'rsatilgan jinoyatni qasddan sodir qilgan. Bundan tashqari, Yeshniyozov o'zining jinoyat harakatlarini davom ettirib, takroran jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan bezorilik harakatlarini oldini olish chorasini ko'rayotgan Yeshniyozov va Yo'ldoshovlar o'rtasida janjalni to'xtatishga urinayotgan teleradio kompaniya Zo'r TV MCJ'sida muxbir bo'lib ishlovchi Vohidov Nurzodbek Ilhomjon o'g'lini turli uyatli so'zlar bilan haqorat qilib, unga qarshilik ko'rsatib, tirsak qismi bilan uning chap
tosh qismiga zarba berib, unga tan jarohati yetkazib, uning qo'lidagi mikrofonni tortib olib, unga shikast yetkazgan. Va hurmatli sud hay'ati, hurmatli rais etuvchi, men ozodlikdan mahrum qilish jazosi ni 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilashini so'ramoqchiman. Lekin sudlanuvchini men so'roq qilganimda aybiga iqrorligi, pushaymonligini ko'rsatib o'tgan shu munosabat bilan bu muhim ish joyida ishlashi, ish joyida yaxshi tafsirlanishi, ijobiy tafsirlanishini inobatga olish kerak deb hisoblayman va bizni qonunimizda qonunimizda 72-chi modda bor. 72-chi modda shartli hukm deyiladi. Agar sud ozodlikdan mahrum qilish, intizomiy qismga jo'natish, xizmat bo'yicha cheklash yoki axloqsiz ishlar jazolarini tayinlash vaqtida sodir etilgan jinoyatning xususiyati va ijtimoiy xavflilik darajasi aybdorning shaxsi va ishdagi boshqa holatlarini e'tiborga olib, aybdorga tayinlangan jazoni o'tmasdan turib ham unga uning xulqini nazorat qilish orqali tuzatish mumkin degan qat'iy fikrga kelsa, shaxsiy huquq qo'llanishi qonunda nazarda tutilgan uni muhim ish joyi borligi, aybiga pushaymonligi, iqrorligi, pushaymonligi inobatga olgan holda, demak 277-chi moddaning 3-chi qismi A bandlari bilan aybdor deb topib, unga 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilashingizni va 72-chi moddani qo'llagan holda unga 3 yil, ya'ni maksimal shartli jazo belgilashingizni so'rayman. Himoyamdagi Eshmiyat Nodir Nurmamatovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-chi moddasi 3-chi qismi A bandlari bilan, ya'ni bezorilik jinoyatini takroran sodir etganlikda hamda bezorilik harakatlarining oldini olish chorasini ko'rgan boshqa fuqarolarga qarshi ko'rsatib sodir etganlikda ayblanib, mazmunan ko'rishlik uchun sudga berilgan. Sud tergovi davrida garchi sudlanuvchi Eshniyazov o'zini ayb deb iqrorlik bildirib qilgan ishni pushaymondaligini bayon qilgan bo'lsa-da, bu jinoyat va sud kodeksining 112-chi moddasi talabiga ko'ra ayblanuvchi ayb deb iqrorlik bildirgan taqdirda ham ayblov dalillar majburiy bo'lib isbotini topganligi ko'rsatib o'tilgan. Shu boisdan quyidagi fikrlarni bayon qilmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 26-chi moddasi talabiga ko'ra sud faqat sud majlisida tekshirilgan dalillarga asoslanib hukm chiqaradi deb ko'rsatib o'tilgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining bezorilik bo'yicha ishlar bo'yicha sud amaliyoti haqidagi 2002 yil 14-iyundagi 9-sonli qarorining tushuntirishlarida bezorilik jamoat tartibiga qarshi qaratilgan jinoyat bo'lib, jamiyatda yurishtirish qoidalarini qasddan mensimaslikda ifodalangan harakatlar shaxsni urush do'pposlash, unga yengil tan jarohat yetkazish yoki uning mulkiga ancha miqdorda shikast yetkazish yoki uni ancha miqdorda nobud qilish bilan bog'liq holda sodir etilgani deb ta'kidlangan. Jinoyat ish hujjatlariga ko'ra voqea joyi Toshkent shahar Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasidagi kichik halqa yo'li yonida qurilayotgan avtomobillar ko'prigining tagi, ya'ni O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatiga qarashli ko'prik qurilish aksionerlik jamiyatining 2023 yil 22 sentyabrdagi 646-sonli yo'llanma xatiga ko'ra ushbu hudud temir yo'llari aksionerlik jamiyati tarkibidagi O'z temir yo'l to'l yo'lovchi aksionerlik jamiyatining yo'lovchi vagonlarni texnik va texnologik tayyorlash, ta'mirlash filialining qo'riqlanadigan hududi bo'lib hisoblanadi. Ushbu hudud rejimli obyekt hisoblanganligi uchun begonalarning kirish chiqishi va harakatlanishi uchun ruxsatnoma rasmiylashtirilishi lozimligi ko'rsatib o'tilgan. Biroq jinoyat ish hujjatlaridan Zo'r TV telekanalining bu kun informatsion dasturining muxbiri, jabrlanuvchilar Vohid Yo'ldoshev, guvohlar Ubaydullayev va Umar Aliyevlar O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati tarkibidagi O'zbek temir yo'l to'l yo'lovchi aksionerlik jamiyatining yo'lovchi vagonlarni texnik va texnologik tayyorlash, ta'mirlash filialining qo'riqlanadigan hududi bo'lib hisoblangan rejimli obyektga kirishdan avval axborot olish maqsadida kelganliklari haqida O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati yoki uning axborot xizmatiga murojaat qilmasdan hamda mutasaddilardan hududga kirish uchun ruxsatnoma olmasdan hududga kirish oldidan ushbu hudud to'siqlar bilan o'ralib, begonalarni kirish taqiqlanishi va hududda harakatlanish tartibini belgilovchi peshtaxtada ogohlantirish belgilari ko'rsatib o'tilgan bo'lishiga qaramasdan o'z boshimchalik bilan hududga kirib kelishib,
qorovullarning qarshiligiga qaramasdan xavfsizlik qoidalariga rioya qilmasdan tasvirga olish ishlarini amalga oshirish kerak. Advokatni aytgan ma'lumotlarni eshitganimdan keyin advokat bo'lish ham qiyin ekan degan bir xulosaga keldim. Endi vijdon masalalari ham bor. Videolarni ko'rdik, birga guvoh bo'ldik. O'sha yerda biz aytilgan gaplarga xususan ham qaysidir ma'noda qarshi fikrlar aytildi. Matbuot xizmati bilan bog'lanish kerakligi, jurnalist majburiyatiga eslatildi. Rahmat. O'sha kuni ko'rgan videoyimizda biz mashinada o'tirgan holatda ham qo'ng'iroq qilganimiz matbuot xizmatiga. Lekin umuman bizga javob berilmagani to'g'risidagi video ham bor edi. Voqea 12-chi kuni bo'lyapti, biz 14-chi kuni bo'lyapmiz. 2 kun oralig'ida hech qachon matbuot xizmati javob bermadi bizga. Buni o'sha qo'ng'iroqlar tarix orqali ham isbotlab berishimiz mumkin. Odatda favqulodda vaziyat bo'lsa, negadir jurnalistlardan doim qochilgan. Buni menimcha hamma tushuncha kerak. Va hozir advokatni ko'rsatmalarini eshitib turib, endi hayron qoldik. O'sha videoda masalan, men o'zimdan o'zim borib devorga boshim urib, ishirib mana ko'zimga urdi degan bir ayblovni qo'yishdan anchagina yiroq odamman. Shunchaki o'sha kungi bo'lgan vaziyat va o'sha jarohat olgan holatni aks etgan videolarni ham ko'rsatildi. Va yana bitta advokatning fikriga e'tirozim bor. Ular aytibdilarki, o'zini shaxsiy ma'lumotlarini yashirish uchun kadrga olayotganligi uchun e'tiroz bildirgan edi, lekin o'sha videoda birga ko'rdik hammamiz. Tergov janoblari ham ko'rdi, siz ham ko'rdingiz, advokatlar o'zlari ham. Boshqa tan joyini tasvirga olayotganda o'zi birdan kelgan, keyin men bilan qo'pol munosabat qilgandan keyingina kamera unga burilgan, menga fakt bo'lishi uchun. Aytadigan so'zim qisqa qilaman, chunki mana 6 ta suddan beri aytilyapti. Undan tashqari videoda ham menimcha hamma uchun tushunarli bo'lgan vaziyatni ko'rib turibmiz. Shuning uchun qonuniy jazo ko'rilishini so'rayman. Boshqa gap yo'q. Suddan buningga zarardaydi. Mana haligacha qiyshi borib so'radim, unga 15 million deyishdi, plastik operatsiyasini. Ishdan ma'lum vaqtga ishlamay qoldim. Onam og'ir kasal bo'lib qoldilar. Unga ham ketdi. Ma'mur qonuniy chora ko'rishni so'rayman. Yo'ldoshim, mana hozir siz ma'lum bir miqdor ketdingiz, shu miqdor suvga taqdim qila olasizmi? Qancha mana sog'lig'ingizga qancha ketilgansiz? Shu qancha suvmi ketgan? Shu summa qo'lingizda hozir bormi? Sog'lig'imga ketgani ekstremni bo'lgani uchun to'g'ilab qo'yishgan. 100% emas, chunki uni plastik operatsiya ekan, men bordim doktorga. Borganimda u summani chiqarib berish anaqasi boshlang'ichi 15 million so'mlarda to'g'rilashi yo'q, keyin ko'riladi. Agar yaxshi bo'lsa, o'sha bilan bitib ketadi, bo'lmasa yana shu ko'payadi. Onam ham keyin banisiga tushib qoldilar. O'zim ham ishsiz bo'lib qoldim, oylik ham tushdi. Ma'naviy zararni ham so'rasam bo'ladimi? Manaviyga 300 million so'rayman, moddiyga 15 million. Asosiy da'voimiz yozganmiz 23 million 755 min 641 so'm. Shu biz manaviy zarar talab qilmadik. Jamiyatda yurish-turish qoidasini qo'pol qildi degan joyida qaysidir ma'noda ixrorman. Lekin Nurzod bekni qo'limni tekkizmaganman, urmaganman ham. Qo'pol muomila ham qilmaganman. Qo'pol muomila o'sha yerda ishlatilganda ahanalarga nisbatan ishlatilgan. Advokatlarimiz tomonidan taqdim qilingan video tasvirda ham ko'rinib turibdi. Ular kirib borgan nasiyonka qilishdan boshlab men ularga qarshilik qilmaganman. Meni o'zimni shaxsiy vaziyatimni, shaxsiy holatimni tasvirga olgan uchun men qarshilik qilganman. Omad tasvirga olmadi, qo'pol gaplar ishlatgan. Suddan so'rayman, qilgan tushunib tushmasdan qilgan ishlarim uchun engroq jazo berishingizni so'rayman. Sudlanuvchi, jabrlanuvchilar, fuqaroviy da'vogar, guvohlarning ko'rsatuvlarini, davlat ayblovchisi va himoyachilarning fikrlarini tinglab, dastlabki tergov jarayonida to'plangan dalillarni ko'zdan kechirib, sud majlisida aniqlangan holatlarni har tomonlama to'la va xolisona tekshirib, taraflarning muzokarasini
sudlanuvchining oxirgi so'zlarini tinglab, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 467, 468, 469, 471, 472 va 473 moddalariga amal qilib, sud hukm qiladi. Sudlanuvchi Eshniyazov Nodir Nurmamatovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-modda 3-qism A, G bandlari nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Eshniyazov Nodir Nurmamatovichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-modda 3-qism A, G bandlari bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Eshniyazov Nodir Nurmamatovichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 72-moddasi qo'llanilib, hukm shartli hisoblanib, 2 yil sinov muddati belgilansin. Eshniyazovning xulqi ustidan nazorat olib borish Toshkent shahar Sirg'ali tuman IEO FMB zimmasiga yuklatilsin. Eshniyazovga sinov davrida yashash joyi o'zgarsa, bu haqda o'z yashaydigan IEO FMBga xabar berishi, vaqti-vaqti bilan kelib bu organlar ro'yxatdan o'tib turishi, muayyan joylarda bo'lmaslik va muayyan vaqtda yashash joyida bo'lish kabi majburiyatlar yuklatilsin. Eshniyazovga shartli hukmiy talablar buzilgan taqdirda Jinoyat kodeksining 72-modda 6 va 8-qismlarida yuzaga keladigan oqibatlar tushuntirilsin. Dastlabki tergov jarayonida Eshniyazov tomonidan yetkazilgan zararni qoplash uchun O'zbekiston Respublikasi IIB transport va turizm obyektlari xavfsizligini ta'minlash departamentining depozit hisob raqamiga to'langan 23,755,641 so'mni pul mablag'larini teleradiokompaniya Zo'r MTJ foydasiga undirilsin. Hukm qonuniy kuchga kirgach, dastlabki tergov jarayonida garov sifatida to'langan 6,633,000 so'm pul mablag'lari garov qo'yuvchi Eshniyazov Nodir Nurmamatovichga qaytarilsin.